Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar Audio Ustalar kanalini kuzatmoqdasiz. Bugun yana jitkaboy tayyorlashni ko'rsatib boramiz. Faqat bu safargi sal boshqacharoq, chunki ko'rib turganingizdek zarimizni ko'proq qo'shamiz. Qanday effekt berishini o'zingizlar ko'rasizlar. Men hozir 2 kilo jitkaboyga 300 gramdan zar qo'shyapti. Buni hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Albatta, jitka bo'yimizni iliq suvda tayyorlaymiz. Iliq suvda qo'ldan oqib ketmaydigan darajada qilib tayyorlab olamiz. Ketdi yo'masan.